Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Toshkentdan Rossiya ketadigan reyslar mana yo'lga qo'yildi. Kimda-kim ketmoqchi bo'lsa ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilib olamiz. Bugun mana 3 ta avtobusimiz yo'lga chiqmoqda. Mana. Mana avtobuslarimiz yo'lga chiqadi. Endi ma'lumotlarni berib o'tsak, значит, bizda avtobuslarimiz xudo xohlasa Toshkentdan Moskvagacha 2,5 kunga yetib boradi. Toshkentdan Sankt-Peterburggacha 3 kunga, Krasnodarga ham 3 kun, Saratov, Volgogradga 2,5 kunga yetib boradi. Kimda-kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qila olamiz. Bemalol yetib olishlaringiz mumkin mana shunaqa oq avtobuslarda, o'zbek avtobuslarida.